Hayot har bir kishiga ulkan va bebaho tuhfa inom etadi. Bular kuch-quvvatga to'la yoshlik, bilim va kurashga chanqoqlik, ishonch va orzu-umidga to'la o'spirinlikdir. Mamlakatimizda hayotning bu imkoniyatlardan unumli foydalanayotgan o'g'il-qizlar ko'pchilikni tashkil etadi. To'g'ri aytasiz va ana shunda yoshlarning orzu va intilishlarini ro'yobga chiqarish, ularni qiynayotgan muammolarni eshitish hamda qo'llab-quvvatlash ham muhimdir. Shu maqsadda respublikamiz bo'ylab hokim, vazir va yoshlar uchrashuvlari tashkil etilmoqda. Xususan Samarqanddagi uchrashuv ham bahs-munozaralarga boy bo'ldi. Samarqand viloyati yoshlar markazi binosi bugun bu yerga yoshlar taklif qilingan sababi bir necha daqiqalardan so'ng hokim, vazir va yoshlar uchrashuvi o'tkaziladi. Yoshlar o'zlarining muammolari, tashvishlari bilan kelgan. Demak, kuzatamiz hokim, vazir va yoshlar uchrashuvida qanday masalalar ko'tariladi, yoshlarni qiynab kelayotgan qanday muammolar bugun o'z yechimini topadi. Viloyatning turli hududlaridan kelgan yoshlar o'zlarining dard va tashvishlari, qiynab kelayotgan muammolari bilan bu yerga kelishgan. Aytish kerakki, rasmiy ruhda boshlangan va ochib berilgan mazkur ochiq muloqotni qolipdan chiqqan holda suhbat va birdaniga murojaatlarga o'tish masalasi o'rtaga tashlandi va bu yig'ilganlar tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Chindan ham mazkur muloqot ochiq va samimiy ruhda o'tkazildi. Sardorbek Rafiyev o'zini kredit masalasidagi muammosini dastlab aytdi. Unga esa viloyat hokimi quyidagicha javob berdi. Sardor, erkin ham bo'ladi, erkin kech. Kech buni ham qilmasa men yozdim. Mayli, 5 kun haqida bersa, qana bersa bo'ldi. Men 3 ta masalani ko'tarib chiqdim. Birinchi masala, ya'ni uy bog'chasiga kredit olish masalasi, ya'ni o'zimga tegishli bo'lgan masala. Buni viloyat hokimimiz bir kunda xalqqa bersan aytdi. Mayli, 5 kunda bo'lsa xalqqa bersa bo'ldi deb aytdim men. İkinci masalamız içki yollar mamot. İçki yollarını ham imkon boricha hal qilamiz dedi. Üçüncü masala ise men istiqomat qiluvchi Mitan shaharchasi, ya'ni Ishtixon tumanining Mitan shaharchasidan har kuni minglab yoshlar maktabga, bog'chaga borib keladi. O'shanda piyoda yo'lkasining yo'qligi hamda svetofor yo'qligini shu muammoni ko'tarib chiqqandim. Viloyat hokimi bir hafta ichida men sen bilan o'zim borib, shaxsan qadamma-qadam o'sha yerga borib bu muammoni o'rganaman deb aytdi. Ya'ni bundan mamnunmiz, xursandmiz. Mazkur uchrashuvda yoshlar ishsizlik, kredit, yer ajratish, tadbirkorlik loyihalarini qo'llab-quvvatlash hamda subsidiya asosida uy olish masalasidagi murojaatlari bilan mutasaddilarga yuzlanishdi. Chunonchi, Gulruh Zayniddinova o'zi Oqdaryolik, ammo Samarqand shahridan subsidiya asosida uy olmoqchi. Ayni masalada esa u bir qancha muammolarga duch kelayotganligini bildirdi. Subsidiya uylardan olmoqchi edik-da. Bizlar o'zi boshlang'ich to'lovga 30 million ham taqlab qo'yganmi? Prosta nima, propiska masalasi qiyin bo'lyapti. O'zi asli Oqdaryodaman, ish joyim Samarqand shahrida, bolalarim Samarqand shahriga nima qiladi? Hozir yagona darchaga borsam, aytayapti, propiska masalasi bo'lgani uchun o'zingizni rayon joyingizga subsidiya bo'yicha dokument topshiring deyapti-da. Men nomimda hech qanday kredit yo'q, bemalol to'lay olaman. Boshlang'ich to'lovni ko'proq to'lab uy olishga imkoniyatim yo'q. Qurbon bo'ling. Namanganda yo Toshkentda turgan bo'lsa, Samarqanddan uy olmoqchi bo'lsa, masalan, shu subsidiyaga uy olmoqchi. Oilaviy sharoiti shunaqa. Menga taklif etdilar, Samarqand shahrida ish. I Urug' aymog'i Samarqand shahrida ish. Lekin propiskam Toshkentda. Mumkinmi? Mumkin. Endi men nima uchun Samarqand shahrida uy olishim mumkin emas ekan? Bütün Toshkent shahrida propiskani yo'q qilyapti. Shuning uchun noto'g'ri sizni aldadi. Ular aytishyapti, bir umr 6 oylik bironta qarindoshimnikiga qo'yaman, hammangni olib kelaman degan. Yolg'onda, bu korrupsiyaga olib keladi. Sizga uy beriladi. Mana shunda ertaga kimga murojaat qilsam bo'ladi? Hali o'zingiz o'ziga sizga o'zi murojaat qiladi.